Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Xush kelibsizlar Gulsara qizi maslahatlari kanaliga. Bugun sizlar bilan assorti tayyorlaymiz, xudo xolasi inshaalloh. O'zim ham hozir boshqa narsa qilmoqchi edim, yana boshqa narsa qilgim kelib qoldi. Xullas kalom, mana bodring, xirin, olchani bagi, ukrop, mana bitta chesnok bilan piyoz, qizil sabzi, qizil bulg'or qalampiri, pomidori va dungan, achchiq dungan. I mana bu yerda qop ketibdi xos. Mana qarang, mana. Endi hovlimdan-da, bular hammasi bu. Nima edi? Smorodinani bagi. Olchi ham hovlimdan, bu ham hovlimdan, xirin ham shunchun ko'p-ko'p qilib olib kelib qo'ydim. Yo'q, bizni solmasanglar ham bo'lar, shunaqa. Lekin xirin solinglar. Xirin qarang, mana dungan bor-ku, mana katta-katta achchiq gandori-da, mana mamtini olib tashlaymiz mana. Mana shunaqa qilib, mana dumini kaltiroq qilamiz-da. Mana shunaqa qilib, hammasini hozir tayyorlab olaman. Qaranglar, dunganni tayyorlab oldim mana. Dumlarni tozalab qo'ydim. Mana mamtini olmadim, faqat mamtini kesdim mana, cho'pini. Endi sabzini tayyorlab olaman. Mana sabzi. Uy. Ko'rmayaptimi sizlar? Ingichkaroq, ingichkaroq qilaman. Bunaqa o'sha issig'i bilan pishsin deb ya. Mana shuni tayyorlab olaman sabzini. Ko'rdinglar mana bunda. Keyin bunda atiga maydarog'idan olib keldik sabzini. Mana shu qattiq bo'lmasin deb. Endi mana qaranglar. Piyoz 1 2 3 mana 3 taga bo'ldim. Maydaroq bo'lsa 2 ga bo'lsa ham bo'ladi. Mana menimcha 2 ga bo'laman. Bu necha mana hozir bu katta bilan tayyorlayapman-ku, o'zi men ani qirqog'ayni bor-ku, mayda. O'shani o'zini shunaqa qilib yopganman 1 yil. O 20 tami. Shu hovlimda rosa ko'payib ketgan-da. 20 tami shunaqa kichkina bankada yopdim. Mana piyoz tayyor bo'ldi. Tak, endichi qaranglar, chesnog ham rosa katta-katta ekan-da. Mana shuni hamchi bunda bo'lib yuboraman. Kattaroq olaman. Jahamasini emas. Mana qaranglar, juda katta-da mana. Buni 2 ga bo'lamiz. Maza kirsin-da bunga. Voy, anikingi bodringimi, chesnogini sizlarga yetmadimi? Va shunaqa zo'r tuzlanibdi. Salcha sho'rroq qilaveringlar bodring tuzlaganinglarda. Oldingilgi munchalik shirin bo'lmadi. Sal sho'r bo'lganiga shunaqa chesnoklari ham zo'r, bodringi ham zo'r. Sal sho'rroq bo'lsin bodring. Mana. Mana yiriklarni maydaladim, bo'ldi. Ishimiz bo'ldi. Mana buni hozir ko'raman. Agar yetmasa yana to'g'raymi? Bo'lmasin bu qoladi, xazinga qo'yib qo'yaman, paketga solib. Ovqatlarga ishlatib yuboraman. Yoki hali yana bor qiladigan ishim ko'p mana o'shani sovaraman yoki. Rostda mana chiqib ketaveradi ham narsa. Endi bismillah, mana hamma narsani tayyorlab oldik. Endi mana bonkani olamiz. Bunga birinchi bo'lib tak. Anaqa qilaman mana hozir to'xtaylik, qora murch olaylik. Gazga suv qo'yib qo'ydim, qaynab turibdi. Bismillah, mana qaranglar. Azgina qora murch. Ko'p emas, bir 6-7 dona. Endi chesnok solamiz. 3 ta tegiga. Keyin ukrop. Mana ukrop, mana shuncha. Hozirgisi bu. Xirin, mana 3 ta. Mana smorodina bagi 3 ta 4 ta. Yo'q bo'lsa solmanglar, hech narsa qilmaydi. Mana olcha bagi bitta solaman taka bo'ladi. Endi solamiz, tak, bodring solamiz. 1-2 ta ko'p emas. Tegiga kattaroqda. Çünkü bodringni ko'p emas. Mana soldim, 4 ta bodring soldim. Endi dungan solamiz. Ko'rmayaptimi sizlar aytgan ishim? Yo'q, ko'rmayaptim. Ja o'zim chaqib yotdimmi? Qani. Ko'rinsin da sizlar o'zim uchun qilmayman. Dungan solamiz. Qarab, dunganlarni ham hamma narsani suvga solib qo'ydim. Chunki hozir yoz-ku, o'rgimchak bosib ketadi. Bo'lmasa, mana o'zi buni boshqa narsa qotdim, boshqa narsa olib ketdi. Xullas qana. Mana shunaqa bo'lib ketaveradi. Shunaqa qilgim kelib qoldi birpasda. Tak, endi solamiz. Mana azgina sabzi.
Hitlara gitçe rayla kılıp solamaz. Sabı solim. Şimdi piyaz. Bir iki de. Hitlara gibi her bitti bu anki. Bitti de sosyelen bu olaydı piyaz. Küsü bu. Arası. Şu kol. Tak. Şimdi yine solamız. Az yine okurup. Az yine okurup solamız. İki de üçte, hemen bitti de, iki de bey kırın salamız. Tak, kırın salamız. İki de üçte, hemen beyden yani. İsmar ucuna beyden. Bitti alçanı bey, bul. Şimdi yani ne salamız? Tak, bodrin salamız bir iki de. Kuttu, kuttu bodrin. Salamız. Hemen kuku denem sovarili, balgarını. Kuk balgarskiden. Bir iki de yani sebze salamız. Tak. Çisnok yana. Mana 4 ta. Kotta kotta ekan çisnok bo'ladi shu. Hammasi bir joyga bo'lib qoladi. Bo'ldi. Chiroyli. Endi qaranglar. Pomidorini mana pomidorni ajratib qo'yganman, qaranglar. Mana buni quritib bor ekan. Mana qaranglar. Pomidorini-chi? Mamlaka kurtu barlan samiyle bittesin bana karin. Şunca karısınam otup gitti kurtu bar. Bunu samiyimiz. Mamlaka kurtu yoklan sonra. Lekin haz samiyimiz bunu. Bunu bir pas durup salamız. Haz bunu giyen açı. İki de dungan savar ama. Bak. Böyle münge indici. Kaynayıp dururken su kuyan bana. Karıyla dungan saldım. Bodrin saldım. Sebze, çisnok, piyaz saldım. Böyle. Bunga endi qaynagan suv solamiz hozir. Suv qaynab turibdi. Bismillah. Azginadan kichkina idishda solinglar. Bonka tirsillab ketmasligi uchun. Yonidan mana unda dars ketib qoladi. Keyinchi bonkani mana mana bunaqa joyini har doim qaranglar. Mana singan bo'lmasin. Mana bunaqa joyimda o'xshab ko'ringlar. Hozir ko'rsataman. Mana qaranglar mana bonkani. Mana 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 bitta ko'rdinglarmi? Mana singandi bu. Moshinkada qatta yoforganmanmi? Bilmayman, yo bir joydan kelib qolgan. Mana buni yopmaylik, iloji bo'lsa yopmaylik. Chunki sinib ketsa, hamma qilayotgan ishingiz bir tin bo'ladi. Mana mana bonkani ham qaranglar, mana ko'rinayotgandir. Mana qaranglar, mana ikkita joyi singandek, bunaqani yopmaylik. Iloji borchi umuman ishlatmaylik bilan. Qo'linglarni ham kesasizlar. Keyin qirs etib sinib ketsa, rasvo bo'ladi hamma yo'q. Mana qaranglar, mana bitta zo'rg'i ko'rinyapti. Mana yangi banka deb upakovkadan ochdim hozir mana. Mana mana shu yerda bunda kichkinagina mana dars ketganmi, bilmayman endi bu nima. Solgani qo'rqdim. Hozircha buni ishlatmayman de, keyin bir bemalol bo'lganda suv quyib ko'raman. Bu yangi banka mana, yap yangi hamma yog'i. Shu yerda mana shu bar qaranglar de, shunaqa bankam bir sidir qarab chiqinglar. Mana mana shu yerda ozgina mana dars ketganga o'xshab turib sizlarga ko'rinyaptimi? Solmaymiz bunga. Uval bu mesin narsamız. Mene ben bankeye su kuyuyordum, su kuyuyoruz. Kaynagan su, bismillah. Hadi bismillah deyle. Merşakalarını terle vatken yine de elbette taharet alıp tazze bu terleyle. Ki atı vardı, kuyuyordu, kımeyle. Tazze lep kılıyla mene. Hal maşın da turadı bu kuda halesi. 30 minit mi, 40 minit mi turadı bu. Nige? Sebebini yetemezli. Tuğla kılamız, ben tuğla lim lim bulsun. Kapağı yapmamız, bul. Sebzeli, mamu hemen neresi kutsun de, hemen neresi kutsun. Isık. Çün değil, kurumatta mı? Bana maşı hemen neresi, karayla kanakı çıkıvattı hava. Kurumatta mısli? Hava çıkıvattı mı? Şuna kumana karayla, onunla kı hava çıkıvattı. Ben hamma mana shu nimalar chiqib ketadi-da. Mana dunganlarni nimalardan chiqyapti. Endi keyingisini tayyorlayman. Unisini mana ko'rib oldinglar, bo'ldi. Qaranglar, nari bonkagacha qizil balgar solish esimdan chiqib qolib, tayyorlab qo'ydim. Mana soldim bunga ham. Xuddi shuna qilman. Azgina-azgina bunda joy qoldirayotganim, pomidor solamiz keyingisiga. Nega bo'sh qoyaptilar, Gulnora opam demaylar. Mana. Hammasini solim bungacha piyoz solaman. Ha, piyoz solaman. Piyonu ge piyaz solamız. Bu ne kılıp açı gemi doğru nakı gemi ben de. Çizmeyi solamız.
Mana qarayla. Mana bo'sha. Buni tayyor bo'ldi. Bunga men hamma narsa soldim. Mana shu turgan narsalarni. Qopqon yopam, hozir suv quyaman bunga. Buni ham xuddi shunaqa qilib hammasini tayyorlab chiqaman, to'rttalasini. Qarayla, hammasini mana joyladim, suv quydim. Mana ma'minsizchi, ma'mit ketib qol. Hozir yana qaynab suv quyaman. Xohlasangiz ustiga narsa tashlaysiz. Xohlamasangiz shuni chunki kuni issiqda. Hozir mana necha minut bo'ldi solgan? Bir 20 minut bo'ldi. Hozir qaynoq turibdi de suv. Turaversa mana 40 minut ilib soviydi-ku. Keyin to'kamizni boshqa quyamiz. İkinci suvda, hop birinchi suv bu. Birinchi suv to'kamiz. İkinci suvi ham to'kamiz. Uchinchisida zakrovat qilamiz. Unga bizga uksuz, shakar, tuz kerak bo'ladi. Hozir men ularni tayyorlab qo'yaman mana bu yerga. İnşallah. Qarayli, bunaqani qayta ko'rgansan, so'raylar mendan. Buni men yoshligimda unda endi Sovetski Soyuz bo'lgan-ku, SSR bo'lgan. Butun anaqalardan kelarmidi. Adam katta 5 litrli bonkada mana shunaqa asarti olib kelarlardi, u Bolgariyaniki edi. Belarusiya emas, Bolgariyaniki bo'lardi, 5 litrli bo'lar, og'zi munda bo'lar, katta bo'lardi de. O'shanda asarti bo'lardi. O'shanda ko'rganman men buni. Unda kichkina bilmayman, 6-chi sinf bo'lganmanmi? 4 mi, 10 mi, 8 mi, 10 sinf emas, shu kichkinalarimizda olib kelarlardi adam o'shanaqa. O'shanda ko'rganman xuddi shunaqa yopilganini. Endi unda dungan yo'q edi, конечно. Bodring, pomidor, hamma narsa o'sha asarchi edi de. Men dungan ham sovardim bunga hozir. Achchig'i sovardim. O'zini bekitmoqchi edim. Keyin qarasam pomidorim bor ozgina. Keyin bodring dodasiga iltimos qildim. Dodasi bodring ola kirdilar. Qizil sabzi men boya yetib qolmadi deb narigim zakr. Olib kelib berdilar. Atiga mayda-maydasini olib kelib bering. Dodasi dun maydasini olib kelibdi. Men sovardim. Shu Hozir endi munichi turursin bu. Sovuguncha kutamiz buni turishini. Qarayli bir narsa esimdan chiqdi. Balki sizlar eslagan mana lavrovili soldim. Hammasi hisob chiqdim mana. Mana. Hozir mamunga suvini quyib qo'yaman. To'lmagan-da bu chunki. Mashina qilib quyamiz buni. To'liq quyamiz. Hozir men sizlarga yana bir narsa ko'rsataman. Mana. Mana qarayli qancha kamayib qoldi suv. Buni ham to'g'izamiz. Mana bu. Mana shu boya quydim, to'g'izdim mana to'li. Endi bu turaveradi. Hali issiq turaversin. 20 minut bo'ldi lek. Yerda suv ham qaynab turaveradi. Mana qaranglar, soat o'zi hamchi 40-45 minutdan oshib ketdi. Mana hali ham issiqda. Hali ham sovmadi. Shuni endi issiq bo'lsa ham to'kaman, vasho ko'payib ketdi уже. Bismillah qilamiz. Mana qaranglar, suv qanaqa kamayib ko'rinmayaptimi sizlarga? Mana bittan bo'lib qoldi suv mana. Nimalarni soldim, lavrovilislarni. Endi bu suvni to'kamiz. Bismillah. Qaranglar, rangini suv. Hozir ko'rsataman tog'ora. Mana hech narsa to'kilgani yo'q, ko'rdinglar? Tegiga solganmanda hamma mayda chuydalarni. Hammasi shunday tushdi. Qarayli qanaqa past bo'lib qoldi bu. Yana pastroq qilamiz. Hali bunga pomidor solamiz inshaalloh. Bo'ldi. Yo'q, hozir yana bitta suv quyamiz. Hozir buni to'kib oling, nariki ma'munisini ham. Suv mana. Qarayli suv qanaqa rangi. Atiga oq tog'ariga sovamiz, sizlar ko'ringlar mana. Sap sarı bu hammasi mana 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 qaranglar qopqasi shunday yopganman bu hammasi men bilan yana sovaraman nechaga buni to'kamiz buchi baylani mana hamma mana bunaqa ichidagi narsalarni mana ranglari yomon ranglari kirlari to'kilyapti mana to'kamiz biz suvni to'kib yuboraman hozir qo'ygan ikkitasini ham bo'shatamiz xuddi shunaqa qilib Bismillah. Bunisi birinchi quygani. Sal ushasa bo'ladi. Mana. Pullarimni ushab turib to'kib yuboraman men. Mana bularni sovaramiz boshqa yerdan. Chiqib nima ekan ular? Bu. Tak. Hoppa. Bunisi hali issiq mana. Bismillah. Su to'kildi ana.
Olamış aslan. Tükürüğüne olamış. Gözlerini. Hazır. Karayla bana bankayla pasaydı kurduyla. Hemenize diye geçişti de. Hazır yine başkattan su kuyamız böyle ki. Bismillah. Suyun kaynak durdu. Bismillahirrahmanirrahim. Dilimizde ikinci suyu kuyamız. Bu yan kuduşuna 30 minut duradı. Hamildorni hali somaymiz. Hamildorga 30 minut ko'p, bir 15 minut qolganda uni suvga solib olaman, xo'p qolasa. Yorilib suvlar chiqib ketadi, hamildorni. Mana shunaqa qilib quyib chiqamiz yana. Ikkinchi suv bu. Ikkinchi suv quyibman. İkinci sudan keyin bunu ham to'kamiz. Mana qaranglar, boyagi suv qanaqa edi-da, mana keyin mana orqaga ko'rsanglar, bilinglar qaranglar qanaqa suv. Uje mana ikkinchi suv-da bu. Tinniq bo'yapti mana qaranglar. Buni to'kkanimizga uchinchini solganingki bundan ham chiroyli bo'ladi. Mana hozir yana boshqa narsa ham tayyorlamanda dunganda. Yana pomidor chiqazdim, sokini mana soki bo'ldi-da, yana tegida to'ralgan. Shuni dodaga berib olaman, doda ichadilar buni. Kelishib-kelishib yashaymiz-da. Mana qaranglar, shakar, tuz, uksusni tayyorlab qo'ydim. Hammasiga qoshiqlar qilib adashmaslik uchun-da. Buni hozir mana suv to'kkandan keyin bularni solamiz. Pomidorni ham hozir ko'rsataman nima qilish kerakligini. Endi qaranglar. Bismillah. Mana suv qaynatdim kasulkada sirlida. Bismillahirrohmanirrohim. Endi mana mana pomidorlarimiz bor. Shu suvga solamiz. Bu ham sterilizatsiyada, tushundinglar? Ko'p bo'lsa suvni olamiz to'kilmasligi uchun. Mana shu pomidorlarni solamiz. 15 minutmi, 20 minut ushlayman shu suvda. Mana bo'ldi. Ha, suvni yana azgina olib qopqonni yopib qo'yaman. Bu ham shu suvda sterilizatsiya bo'lib turadi. Mana qopqonni yopamiz. Bo'ldi. Hozir bu ham hozir tak 7 bo'lsa 5 takam. 7-15 ta suvini to'kib, buni solib, hammasini solib yopamiz inshaalloh. Bismillahirrohmanirrohim. Mana xudo xolasa endi oxirgi ishlarni qilamiz. To'kamiz. Qaranglar, suvini kam bo'lib qo'ygan mana. Siz ko'rsatamasizlar, sal so'ray. Mana qaranglar, mana bittan bo'lib qopti suv. Bo'lsam ko'pida suv. Bismillah, endi to'kamiz. Qaranglar, hali ham sal, chunki rosa o'tli soldim-da. Olchani bagini soldim, smorodinani bagini soldim. Xren, zelin, keyin ana dunganski perets achchiq bor, uni soldim. Endi buni silkitib yoramiz. Bunaqa. Sekin mana qaranglar, ko'rmayapsizlar? Mana bular tushsangizgina. Bo'l, qopqog'ini yopamiz. Hozircha turib turadi bu. Mana buni ham to'kamiz. Bismillah. Hali ham sap-sari suv oqyapti. Oh, bitta botiramiz tushib ketdi. Buni ham silkitib yoramiz. Tushsin hammasi. Hozir men pomidor solamiz. Botiring joyiga. Voy, qizib yotibdi hali bonkalar. Shuni ham to'kamiz. Tanaqa krishka olishim kerak. Shuni hech qapsala qilmayman. Ko'chaga chiqqanda xayolimga kelmaydi-da. Shuni olish. Azmi pul tursa kerak. Xullas qala mashan hammasini to'kamiz hozir. Mana qaranglar, pomidorni qaynay suvga solib qo'ydim, mana. Bunda ko'pichalar chiqqan. Endi bu suvni to'kaman. Mana qaranglar, pomidori 20 minut ushadim. Issiq qaynoq suvda bo'ldi. Endi buni bankaga solamiz. Endi qaranglar, men nima qildim?
Üçte bankaya aylantırdım. Bana karıyla. Bana bitti bankam boş attım de. Üçtege bölüp çıktım. Karasam razıyam boş boş bu kovattı de. Bülege sap çıktım. Hemen bana pamildarlanayım saldım. Şimdi bismillah. Bana şeker bu. Bana şeker. Bismillah. Bir. İki. Şimdi bunda ayamayız. Bu marinat boladı çünkü. Üçte katta kaşığı çeker salamız. Her bittesige 3'te katta kaşığı şeker salıyla. Açara cöygü salamız. Bunun sağlığı su kuyvetken taşı 1. Kurmatta 2. 3. Bunu ben yaşlıgımda şu Bulgariyanın numarasını opkilerle uzun. Meştigim asertiydi bir yazılgen bulardı. Banka, katta banka bular 5 litreli mi? 5 litreliydi mi? Anımca ile 10 litreli. Ağzı kat dedi dön. Bismillah. 1 2 3 bana. 3 dakika şeker salı bol. Şeker salı bir kap koyayım. Şimdi tuz salamız. Bunu madde istedim anımca. Sıra sürüyeyim. Şimdi tuz salam bana tuz. Bismillahirrahmanirrahim. Tuzu hem tuğla tuğla salamız. Kitasını tuğla. Kitasını sılara salama bana karıyla. Bol. Tuzu hem bol. Yapamız kapkağım. Bismillah. Bir. Kita tuğla. Ve bitti sılara. Ben. Bol. Çırvaramız. 1 2 3 bo'lmani tuzam bo'l, tuzni ham olib qo'yamiz. Endi uksus solamiz. Bismillah. Mana qaranglar, qoshiqda to'la solamiz uksus, katta qoshiqda. Men shuncha solaman. 70% uksus solaman. Şimdi kaynagan su koyamız. Bismillah. Ihtiyot bo'linglar. Issiq narsalarni ishqiyotganingizda. Bismillahirrohmanirrohim. Hammasini soldik. Uksus, shakar, tuz. Buni ichida bildinglar, achchiq soldim. Achchiq dungan. Dungan garim dorisi. To'la qilaman suvni, yopamiz. Bunisini ham xuddi shunaqa qilamiz. Endi yopib tashlayman, lekin yaxshilab o'rab qo'yamiz buni. Yaxshilab qallin qilib o'rab qo'yaman. Ertaga abitlidan abitdan keyinmi ochib podvalga tushirib qo'yaman. Buni ozgina yana qo'shib yuboramiz, to'la qilamiz, to'la. Lim-lim. Toshsin mayli. Bunga albatta artamiz, bo'lmin, zo'r. Inshaalloh. Endi buni yopib tashlayman. Maşinkede burup taşıyımız yani. Bismillah. Bismillah. Bana iki mertte suunu döktüm. Üçüncüsünü koyup yapalım. Pamildarını 15-20 minit alakıda uzunu kaynagan suga sap koydum. Alakıda turdu. Bankanı hazır yaşlıp artık taşıyımız. Yap bugünden keyin. Çünkü buldum bana bu bul. Hazır. Hamasını yapalım ki. Naqlamiz, artamiz, artib o'rab qo'yamiz. Voy, issiq. Mashlab yo'q falaman hammasini hozir. Mana qaranglar. Hozir bularnichi sal naq qilib, ozgina mana naq qilib yuboramiz. Mana shakarlari bordi, ozgina chaqqatib yuboraman naq qilib. Mana shakarlar tegi tushib qoldi, tuzlar. Buni qilib qo'yaylik-da. Qaranglar mana. Suvlar tiniq. Uksusini nega ko'p soldim? Shakar soldim-ku, ham achchig'i bor ichida. Shu uksus birla anaqa qilib yuboradi o'zi. Yaxshi bo'lib ketadi. Chunki ani kuni bodringni uksus unaqa bilmayotgani yo'q. Ochdim-ku, oldinglarda ko'rib yuring. Mana ma'mula achchiq dunganlar. Bodring, pomidor, piyoz, chesnok, hamma narsa bor. Bu mana shu eng rostakam asarti bo'ldi. Tursin, mashalloh deymiz. Ko'rsataman keyin sizlarga yana, xo'p.
Os hamasini mana shunaqa qilib buni mana qaranglar, hammasi tegi cho'kib qoldi tuzlar. Bularni qo'zg'atib yuboramiz. Mashalloh. Suvlari tinni, xudoga shukr, ko'z tegmasin. Endi bu je ana pomidor bodri emas, ichida achchig'i bor. Nima qilar ekanlar? Bu achchiq demaylar, mayli endi. Yermas bir-bir. 3ta dona chiqdi mana. Endi hovlida borligi uchun qilib qo'ydim-da. Mana qarang. Qo'zg'atib yuboramiz. Bo'ldi. Endi buni yopib, yaxshilab o'rab qo'yamiz. Hozir ko'rpachalarni tayyorlab qo'ydim. Xudo xolasa mana qaranglar qanaqa. Bo'ladi mashalloh. Endi bu anaqaga-da assortiment bo'ldi-da endi bu. Ko'z tegmasin. Yaxshi kunlarda ochib yeylik xudoya. Mehmonlar kelganda ham ochaman inshaalloh. Qaynigachilarim keladi, o'zimnikilar keladi, balki dugonalarim. Qanday shurug'lar kimdir kelsa ochamiz inshaalloh. Ko'rsatamiz mana qanaqa narsalar qildim. Ular bilishadi hammasi. Voy bu, shuncha narsa yopasi kim yeydi deyuradi hamma. Yeydi, rizqi bor yeydi-da. Mehnatidan qochmasa bo'lmaydi. Mana qarang qanaqa chiroyli. Mashalloh. Bonkani artdim. Bo'ldi, endi buni o'raymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.